Mana metro o'tadi bir qadam. Mana. O, to'rida kiyim bozor. Kiyim bozor. Mana Qo'yluv bozor. To'g'ridani ko'ktomli Qo'yluv bozor bo'ladi. Sentrida mana bu most. Ikkinchi etaj. O, Anta stroy material. Bozor stroy material. Bu tomonimizda korzinka. Bu tomonimizda kompus. Magazin kompus. Mana bu kuxnya. Bu yerda shkoflar. Mana bu yerda kuxnya. Hamma narsasi ko'rib turgan narsalar hammasi qoladi. Hammasi qoladi. Mana bu zal. Svetini yoqaylik. Bu zal mana. Katta 20 kvadrat zal. Hamma narsa qoladi. 60 kvadrat. Hamma narsa qoladi. Svetlarimizni yoqaylik. Mana bu vanna. Mana vanna, bu tualet. Раздельный. Joy yaxshi, yomon emas joylari. Ochib beraymi? Dal. Spalniya qatdan yo'qolardi, to'xtang. Mana bu koridor. Egilmang, egilas. Hamma narsa xullas qoladi. Spalniyani yoqing menga. Esimdan chiqarib qo'yaveradi. Qayerda edi? Spalniyani sveti. Mana. Xullas 60 kvadrat. O'zimizning uy. Ko'rayotgan narsalar qoladi. Mana toza uy. Toza uy, bu spalni. Bu koridor. Ikkinchi etaj. Hamma narsa mana qoladi. Bu 2 qavatli ish u mana. Qishda issiqqina. Mana 56 ming so'ralyapti. Mana domofonlari ham bor. Kelishadigan joyi bor. Mana zal. Qaytadan ko'rsatay. Mana hammasi qoladi. Katta zal. Mana Qo'yluv bozor. Kompus oldida Qo'yluv bozor. Shunda stroy material kiyim bozorga qarab turgan dom 9 ikkisi. Ko'chani yuzida. Metro ko'rgansizlar, metro o'tyapti mana. 60 kvadrat. 56 ming so'ralyapti, kelishtirib beriladi mana. Hamma narsa qoladi, ko'rib turgan narsa, xolodilnik, panarjinnik. Shu gap. Mana zvonchi qilinglar. Tak, 99lik 211 31 21. Bemalol zvonchi qilaveringlar. Makler emas biza. Uy o'zimizniki. Kelishamiz. Mana ko'cha, mana metrolar, mana avtobuslar. O'zi Ramazon kunlari hamma qo'ldan kelgan yaxshilikni qilyapti. Biz ham qo'limizdan keladigan yaxshiligimizni kim reklama qila olmayotgan bo'lsa, sotiladigan uylarini biz tekinga reklama qilib beramiz, reklamaga chiqarib beramiz. Faqat sharti bo'ladi, uy o'ziniki bo'lishi kerak bo'ladi. Dokumentlarda muammo bo'lishi kerak emas bo'ladi. Sotiladigan uyni keyin haqiqiy sotiladigan narxini aytish kerak bo'ladi. Telegram kanalimizga tashlaylik. Hamma tashalganlarni Instagram, YouTube kanallarimizda qo'yib boramiz. Tekinga reklama bo'ladi. Bu bizning qo'limizdan kelgan yordamimiz bo'ladi.